Hurmatli obunachilar, bugun ozgina mini open case qilamiz 1600 UC ga. Hozir obunachim ham akkauntiga kirdim, obunachim akkaunti. Ana shunga obunachim salom alik qiling obunachilar bilan. Assalomu alaykum akalar, ukalar. Ha, yaxshi. Bugungi videoda 1600 UC ga nima ochamiz? Obunachim? Ultimate, ultimate. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Taktikalar qo'llab ochoriga. Ha, ochaver. Kim UC'sidan xarid qiluvdingiz? Dilshodbek UC. Ha, nomer ading. Ha. Ultimate'ni necha UC'ga tushirib oldingiz? Skaringlar bor ekan. UC'ga tushgan. Qaysi? Skarel. Skarelmi? Ha. Ho, nimcha arzon, yaxshi-yu. Ultimatechi? Ultimate 216 kuponga tushgan. Ha, işte, ha, shunda ham biz UC servisimizdan oldik-da, to'g'rimi, jigar? Degan. Obunachi. Ha, Yana shu Ultimate ochamiz, monetga ham. Ha, xo'la, assalom. Sekin taktikalar Ha, qo'llab. shu. Videoga like bosib esdan chiqib qolmasin. Biz Bugun UC series 12da darsdan chiqadi. Ha, bo'ldi. Biz UC seriesimizdan olish esdan chiqmasin, bolalar. Ya bismillah, 10 talik ketdi. Uy, yana ultimate tushdi. Yana bitta ultimate tushdi. Ha. Rostdan? Nima, nima? Yana bitta ultimate tushib qoldi. Ye, rostdan. Ha, ikkita monetka bo'ldi kattasidan. Oo, aka, men o'zim biron nima olib qo'yaman. Hop, hop, so'mkasini olib qo'yamiz. Agar tushmasa bo'laverami, olib qo'yaman o'zim. Bo'laveramikan? Ha, o'mang holi o'zim olay. Hop, hop, hop. Ochaveraychi, keyin yana bitta ochaychi, 10 talik ketdi. Bismillah. Oh, kashka tushdi. Ketyapti. Oh. Omali, omadli kelibdi uka, omali. Bitta bittaligini qildim. Anchagina narsa tushib qo'ydi. Yana bitta ultimate tushib qoldi-yu. Aka, 3 ta monetami o'zi? Ikkita monetka berdi. Ana o'sha garantinichi. Garanti ozgina qoldi. Hozir garanti 180 ga yetib qoldi. Ya'ni bitta 10 talik ketadi. UC. O'ting say. Bismillah. O, moltasini ham berdi. Bor ekan-u. O. Ya. Ha, bor edi. Voy, deyman, tetab turing, bir amalimiz. Tetab turing, ozgina yetmay qoldi. Garantga hozir yetmay kuponlarni olaydi, bir minut. Yetmaydi mablag'. Tetab turing, qayerdan olamiz mablag'larni? 70 ta oldik, ana nima deysan? Berasanmi endi? Mana bilan assalomu alaykum Ayşe. Aka, O! Ha, ukam. nima bo'ldi? Ha, garantigacha ozgina qol, yetmay qolyapti ozgina. 99 100 ketdi. Bitta garant. Berdimi? Ha, tushdi hozir ukam, bir yo'li videoda nimasini olib qo'y, ayting ukam. Hozir 1 minut. Omadi ultimate yana bitta tushib qolganini qarang, omadingizni qarang. Aka, o'zim olib qo'yay, biron nima? Ukam aytavering, bu videoda yaxshiroq chiqadi-da ukaga ham iltimosga. Ha, bir sumkasini olib qo'ying. Ha, işte sumkasi ultimate bilan zo'r ketadi, to'g'rimi? Ha, bitta sumkasini olib qo'ying. Ha, ana. Yo, gliderni olaylikmi? Nima qilay uka? Qaysi tanlaysiz? Sumka, sumka, sumka. O, ana. Cho'p $100. Keyin bitta 50 kalik. Nima qilasiz 50 kalini? Bitta material olib beraylik, leningizni bir хотя бы ko'tarib turasiz. 50 talik olib. Ha, bo'pti. Ha, buni o'zingiz olasiz, ukam, 50 talikni, anavi narsalarni olibsiz, yaxshi. Ukaginam. Obunachi. Ha, o'taveraymi? Oy, anavi paplangiz tushib qoladi, shunga rozi bo'lasizmi, tashlab olaveraymi? Ha, tashlayvering, tashlayvering. Buni pachkasi qancha? Yo'q, unaqa. Yo, joningiz sog' bo'lsin. Videoga like bosib esdan chiqib qolmasin va UC xizmatimizdan ham foydalanib turinglar. Ko'ryapsizmi? 1600 UC ga yana bitta ultimate tushirib qo'ydik. Ikkita monetkaga aylandi, sumkasini olib qo'ydik. Ana shunga Dilshodbek nomer 1 UC. Ya'ni mendan UC olinglar. Ko'ryapsizlarmi? 1000 почти 900 490 UC ga bitta yana bitta ultimate tushirib qo'ydik. Ko'ryapsizlarmi? Omad ko'ryapsizlarmi? UC da ham omad bor. Videoga like bosib esdan chiqmasin. O'taveraymi, aka? Xo'p. Bo'pti, ukaginam, o'tavering.